Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugun yana bir ajoyib va qaynoq reaksiya bilan qarshingizdaman. Bugun do'stlar, Green 71 ga o'z reaksiyamni berib o'taman. Do'stlarimiz anchadan beri aytishadi, Green 71 dan yangi treklar chiqyapti. Hatto albom chiqarganligini ham aytishgan edi. Telegramdan kirib eshitsangiz bo'ladi deb menga aytishgan edi. Va do'stlar, yangi Green 71 dan klip ham chiqarishini aytgandi va o'sha klip bugun chiqibdi do'stlar. Bugun sizlar bilan birgalikda Green 71 ning major deb nomlangan klipiga va trekiga o'z reaksiyamizni berib o'tamiz. Va do'stlar, har doimgidek videoni boshlamasdan oldin kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obязательно obuna bo'lib qo'yishni unutmang va video yoqsa like bosing va eng asosiysi o'z shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozib qoldirish esdan chiqmasin. Biz esa har doimgidek kichik introdan keyin сразу reaksiya videomizni boshlaymiz. Xullas do'stlar, qo'shig'imiz bu Green 71 ning major deb nomlangan treki ekan. 1 soat oldin chiqdi va 4968 promotorga ega, ya'ni 5000 promotor 1 soatga 5000. 1 soatga 5000 bu kam ko'rsatkich lekin do'stlar, chunki adashmasam Green 71 dan ancha vaqt mobaynida klip chiqmagan edi. O'shaning uchun men ochiqchasi boshqacha kutgan edim, ya'ni Green 71 ning muxlislari klip chiqqanda yo'q, uji hamma yoqni portlatib yuborishadi deb o'ylagan edim. Xullas do'stlar, biz gapni ko'paytirmasdan сразу videoni boshlaymiz. Nima debdi? 18+ disclaimer. Ushbu videoda behayo tasvirlar ko'rsatilgan. Voyaga yetmaganlar ko'rish taqiqlanadi. Agar oramizda voyaga yetmaganlar bo'lsa do'stlar, ko'rish taqiqlanar ekan. Shuni esingizdan chiqarmang. Xullas, ketdik. Oldin shuni bitta ko'tarib olaylik, ketdik. IP beats deb elni boshlayotdi. Endi aytmoqchi edim, beat kim yasagan ekan deb. Snatch beatni IP beats yasagan ekan, gap yo'q. Ketdik. Manago. Kachisvasini do'stlar ko'tarib olamiz. Kachisvasi. Oho. Maqtanishim, muzgich yo'nalishim, kafli burulish. Green 71 вообще soqqani bosganga o'xshaydi, chunki klip juda ham rang-barang desek to'g'ri bo'ladi. Ya'ni massani kliplarini eslatyapti do'stlar. Endi so'zlarga ham e'tibor beraman do'stlar va shuni ham aytib qo'ying, ko'pchilik hozir boshlamasin, negaki qo'shiqni eshittirmayapsiz, to'xtatib qo'yaveryapsiz, har daqiqasida bosib to'xtatyapsiz deb. Chunki do'stlar, sababi bu har doim aytib o'tganimdek, reaksiya kanali. O'shaning uchun do'stlar, trek eshitmoqchi bo'lsangiz, Green 71 kanaliga o'tib eshitishingiz mumkin. Biz bu yerda trekni har bir narsasiga e'tibor beramiz va o'z fikrimizni aytamiz. O'shaning uchun har sekundda, har minutda, har daqiqada qo'shiqni to'xtatib qo'yamiz. O'shaning uchun do'stlar, eshitmoqchi bo'lsangiz, Green 71 ning o'zining kanaliga o'tib bemalol eshitishingiz mumkin. Hozir endi do'stlar, men so'zlarga bitta e'tibor qilaman. Yurishim, turishim, yarashar brigitlar, maqtanishim, muzgich yo'nalishim, kafli burulishim, senga dam beradi mana rub bitlarim. Mana narko, yurishim, turishim, yarashar brigitlar, maqtanishim, muzgich yo'nalishim, kafli burulishim. Mana rok, mana hip hop, mana stil bor, manga yarashadi bu. Keremas do'st, endi bitta o'zim qoldim. Senga omad tiladim, oldingi yorim. Mana rok, mana hip hop, mana stil bor, manga yarashadi bu. Keremas do'st, endi bitta o'zim qoldim. Senga omad tiladim, oldingi yorim. Keremas do'st, endi bitta o'zim qoldim. Demakki do'stlardan ancha nima desam ekan, pushaymon bo'libdi, ancha pand yeyibdi desak to'g'ri bo'ladi Green 71 va endi menga keragi yo'q hech qanaqa do'stlarda deb bu yerda aytib o'tayapti. Gap yo'q. Va Green 71 ni bilasizlar, asosan sevgi temalarida, kuygan temalarda ko'p treklariga reaksiya qildik. Bunisi umuman boshqacha do'stlar, bunisi umuman boshqacha. Kechirmaydi pul, meni kechirmaydi kun, kechiradi u, faqatgina meni u. Kechirmaydi qalb seni. Kechirmaydi meni pul, kechirmaydi. Kechiradi faqat u deb qo'li bilan ishorat qilyapti. Buni esa do'stlar, hammangiz tushunib yetdingiz. Kechirmaydi tun, kechiradi u, faqatgina qil to'g'ri. Maniki bugun kelarmish, ammo bitta man shunchaki tarvish. Dil bo'lsa man o'zim yarasharmish, mana nomim ham uchun narkomanmish.
tajribat. Mani nomim hamma uchun narkomanmish. Bilasizlar, juda ham ko'p kishi Green 71da ishda kommentariyalarga u narkoman, u yoq bu yoq deganiga, o'shaning uchun bu ham qo'shiqda aytib o'tyapti, narkomanmish deb. Menga qizimas bular. Mani ko'rmas ekan ular. Nechadan kuzatadi baribir. Negativlarga aytyapti, kuzatadi chetdan baribir. Menga qiziq yo'q ularda deb, bu yerda ham o'zini haterlariga aytib o'tib ketyapti. Va do'stlar, shuni shunga e'tibor qilaman, men har doim Green 71 kliplarida nima desam ekan, bir ijrosi qandaydir yo'q-da Green 71 da kliplarda qandaydir bir rol o'ynaydi-yu, masalan, o'shanaqa narsasi yo'q-da, qandaydir bir sodda tortinib turgandek-da, boynagidek kirishib ketmagan kliplarda qandaydir o'sha narsalar bilinib-bilinib turadi har doim. Bu dunyo juda ham go'zal, albatta yolg'onlari bilan. Sevgi muhabbat yo'q ekan, bu sevgiga faqat ona arzirkan. Mana sevgiga faqat ona arzirkan, to'ppa to'g'ri. Green 71 do'stlar umuman o'zgaribdi, chunki oldingi treklari bilan hozirgi bu trekidagi so'zlar umuman o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bor. Chunki nima desam ekan, bir odam bir xato qilmaguncha o'sha to'g'ri narsani topolmaydi-da, xato qilib o'rganasan masalan hamma narsani. Green 71 ham xuddi menimcha o'sha narsani to'g'ri yo'lni topdi degan umiddaman, chunki qo'shiqda shunaqa deb aytib o'tyapti do'stlar. Masalan, bitta odam peshonasi hadeb devorga urilaversa, masalan xato qilaversang, shu xatolardan dars chiqargan holda to'g'ri yo'lni topib ketasan. O'shaning uchun Green 71 ham xuddi o'shanday qilgan shekilli hozir treklarida shu so'zlarni aytib o'tayapti. Judayam go'zal, albatta yolg'onlari bilan. Sevgi muhabbat yo'q ekan, bu sevgiga faqat. Bilasizlar do'stlar, har doim Green 71 sevgi haqida treklar, o'sha Wolf Brikuch, bilmayman keyin shu Laylo, bir narsa degan treklari bor edi. Va aytyaptiki, sevgi yo'q narsa ekan deyapti, sevgiga faqat ona arziydi degan maqsadda aytib o'tayapti gapi. Yetmaganda hech kim xabar yo'q. Gap yo'q, o'sha vers juda ham zo'r edi, o'shaning uchun do'stlar to'xtatmadim u versni, chunki nima desam ekan, ham naushnikda eshityapman, va ham naushnikda eshitgan vaqting qandaydir trekni ichiga kirib ketasanda, o'sha narsani o'sha vibe to'lganim uchun, his qilganim uchun to'xtatmadim. Gap yo'q, davom etamiz qolgan joyidan. Yo'qmasam balki o'lganimda sog'inarsan. Ey assalom, nega sog'lig'im mo'ylovsan? Menga farqi yo'q, kechiringlar meni qasdan. Yetmaganda hech kim xabar olmadi, faqat ona jonim men uchun duodilar. Ana yana xuddi onasiga boynagidek, baba onada do'stlar, ona har doim yoningda qoladi, pulim yo'q vaqtda hech kim yordam qilmadi deyapti, faqat ona jonim duo qilar edi deyapti. Va shu narsa diqqatim tortdi do'stlar, buni yuzi nima bunaqa bo'lib ketgan, bu Green 71 yuzidan nimalar chiqib ketgan, bu yarami, bu biron narsa chiqqanmi, bu ishlar bo'lmasin, bo'lmadorim qolmadi, oddiy bo'lib o'lgan. O'shasini yoki ancha oldin o'lgan, bilmadim, boshqa kadrlarda ko'rinmayapti chunki yuzdagi narsa. So'zlarni qochirdim do'stlar, uzr. Bulim yetmaganda hech kim xabar olmadi, faqat ona jonim men uchun duodilar. Ishlar bo'lmasin, bo'lmadorim qolmadi, oddiy bo'lib o'lganimda kulardilar. Menga baxt yo'q, endi ishlar bo'lmasin, qolganimni qilaman endi kuzatarsan. Bu ko'zimga qara endi, meni sog'inarsan. Qizig'im qolganda balki menga achinarsan. Menga baxt yo'q, endi ishlar bo'lmasin, qolganimni qilaman endi kuzatarsan. Bu ko'zimga qara endi, meni sog'inarsan. Qizig'im qolganda balki menga achinarsan. Udar, haqiqatdan udar. Green 71 dan bunaqa trek kutmagandim, to'g'risi bolalar. Вообще zo'r, вообще zo'r. Ya qara endi, meni sog'inarsan. Qizig'im qolganda balki menga achinarsan.
Gap yok. Trek hakikaten zor edi bolalar. Trek menga juda ham yoqdi. Sizlarga ham yoqdimi? Buni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Zor edi. Green 71 uchun uju 5289 bo'lib ketdi. Green 71 uchun juda ham bir katta burilish desek balki to'g'ri bo'lar. Chunki o'sha qanaqadir voqealarda aytib bergandi-yu bolalar masalan ichkarida edi, chiqdi, davolandi, u yo'q, bu yo'q va hali anchadan beri klip chiqmayotgandi va bu klip bilan ancha nima desam ekan qattiq bir burilish, katta burilish qildi degan umiddaman va ko'rganingizdek muxlislari qo'llab-quvvatlayapti. Do'stlar, meni ham bular qo'llab-quvvatlab yuboringlar shu kommentariyada, banglatinglar. Xullas, Green 71 dan yana yangi treklar chiqqanini aytgan edi ko'pchilik do'stlarimiz. Ko'raylikchi. Konsertidan ha, Uzbon bilan 01 degan trekiga rosayam ko'p kishi so'rashgan edi reaksiya. Hozir reaksiya berib o'tamiz, ketdik. Mana endi o'zing kelding. Ilmni izidan tushganing yaxshi. Bir oy oldin chiqqan va 62000 promotorga ega boynagi trek do'stlar, taxminan sizningcha qancha promotor oladi? Menimcha 1 million olsa kerak. 1 million olsa kerak, lekin hozircha juda ham asta ketyapti. Balki 1 million olmasligi ham mumkin. Uni ham aytib qo'yin. Lekin qandaydir bir o'zgarish bor, balki olishi ham mumkin va bit IPBitsga rahmat, haqiqatdan zo'r bit sifatini nima desam ekan bir o'zini sifatini namoyon qiladi har doim IPBits. Gap yo'q. Ketdik. Mana endi o'zing kelding. Ilmni izidan tushganing yaxshi. Lekin hayotda g'alamis tomonlarni unutishga haqqing yo'q. Jo'ta, vobshe og'ir trekka o'xshayapti. Bizga ta'zim qilib, tirjib turganlarni qo'llab. Uzbon so'zlari har doimgidek, rep bu farqini bil. Sani gapingdagi rep mas bu repimni farq axta jarraq hali beri to'xtamaydi ichimdagi dardli nima xolavossan o'zi xayolimda xatli kimga kerak muhabbat hamma uchun kuylasam 71 ko'di bilaman shahardaman kechir meni ey xudo san uchun bu harakat kamaymaydi baraka ko'payadi o'zimga jo'ta bitta gap yo san uchun bu ye yo ko'cha kuyda jinni dima yeb qo'yadi fishkalar shumaylanadi hamma hammani g'ibatida solomani bo'ri bu maqomtaman aman bittaman deganligi vay vu asan uchun kuylaganim bu xato emas u они хором говорят о луи и мы к сумме прибавляем нули говори что ты круче нули но это все не серьезно как ты дохуя делов нига как ты дохуя делов нига Bu joylan kim aytgan bolalar? Green 71 dem ovozi emas, Uzbom dem ovozi emas. Joyni kim aytgan va ochiqchasi qiziqibman Uzbomni versiga qanday ijro etgan ekan. Chunki Uzbomni ancha eskidan taniymiz. O'shaning uchun qandaydir menga qiziqarli tuyulyapti. Ketdik. Takta de хуя делов, нига. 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 Takta de хуя делов. Salam aleykum ey Ozum uşu hamagi malum dey Okurge oylarım rudu bam bam Zato hozu kara hayotum am sırıdan Kırışı mani keş bablo Intro mandi kak pablo Albumdan çıkışım finisho No life bir şey onun için koymayan what if so Man hakkım demiş mışın otanış Hozu kızıkış peşin geçi dam oluş Peşinden keyin şakar aylanış Bu bengiri I'm dengiri gider injury Kazıklarım sana sanki fişkü Hatolarım sana guni çiz pişkü Barber uzbomlu bar ki Underground'da nimasi urup duradı, hede urup duradı barber dedi Vapşe qandaydir bir og'ir kiradi treklarga bilet vapshe bir havosi bor qandaydir bum bum rep bum yana aylana 10 yildan beri maktab bolligi они хором говорят о луи и мы к сумме прибавляем нули говори что ты круче нули это все не серьезно
Orkadaki watch it diye ovoz o şey zor geliyor. Zor, hakikaten zor. Uzbom da o zaman kendileri fitleri çöreli bula, uzun treklerin normalini bula diyor. Kendileri bu fitlerde uzun uğrunu bu arada ortalarda kırp bula diyor. Hop şey, bir trekke başkaça bir atmosfere verir dostlar. Ve Green 71 diyene kub kişi trekler numara filandı, sonra geldi menden de. Lakin bari ki kub geldi. Yani bari emez ki reaksiye kıganı kendimiz. Bollar. Hozir yana qaysiga reaksiya qilsak ekan. Vobshe anchasiga reaksiya qilgan ekanmiz bolalar. Bu yerda qaridik degan trekni ko'pchilik so'rashgandi, lekin eshitgan ekanmiz bolalar. Mana tagida redline turibdi, chunki eshitganmiz. Xullas, yangi treklar chiqsa yana reaksiya qilamiz bolalar. Tugatayapmiz videoni, nima qiling? Koçamızda deyken trekine mi eşken ekemiz. Bularda reaksiyede eşitmeyen borçumuz mümkün. Canlı efirde borlar koymazsan hadi koyun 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 şu trek deyip soru olgen bolsa koygen ben borlar. Uşan için her doyum ayıtayım ben canlı efirlerde minden nüme soramayınlar trek soramayınlar de. Ne bir kuz o tekçi. Oğlum ya cüdem eski trikler bolu benim için. Ulus yangi trikler çıksa yana reaksiya qilamiz bolalar. Ve intro, outro, şey, comeback degen trikler bu başka videoda reaksiya qilamiz. Hozirga şular yetadi. Çünkü video cüdem uzun bo'lib ketadi. Ve benim için zerikarli bo'lib ketishi kerak deb o'ylayman. Bugünkü video bir yerga yetdi. Bolalar, video sizga yoqdi degan umiddaman. Treklar haqida o'z fikrlarimni aytib o'tdim. Fikrlarimga qo'shilsangiz, albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va eng asosiysi do'stlar, videoga like bosishni unutmang va kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va bunaqa reaksiya videolar olishda men har doim va har doim davom etaveraman. Green 71 bilaman albomi chiqqan, lekin albomiga reaksiya qilishimga qo'ymasa kerak, chunki Telegram'dan sot yaptı deyip ayçişkendi. Çünkü açıkmaz, o pulli ticaret var. Uşan için ben bir de reaksiya yapsam hamma treklerde eşit koyadı. Uşan için ruhsat verişmese gerek deyip oylayım ben. Ve dostlar, YouTube'a yani yangi trekler çıkan vakti bir gelikte hammamız oturup kuddu mana şunday reaksiya videolar oluşta devam etmemiz. Uzunkizde ihtiyat kılın, keyfiyatınızdan asla ve asla düşürmeyin. Yana yangi videolarda görüşmeyince. Hayat.